Oy. Sen nima qilsan bo'pti? Nima qilishim mumkin? Keldim o'rtoq seni yo'qlab. Bor yo'qol uyga bor. Nima deyapsan? Amam bu yoqda shuncha narsalar qotgan ekansizlar, endi mana shuni chiqarib yuborsanmi? Hayotli degan narsa berilmaydimi o'rtoqga? Yo, sizlarda kelgan mijozdagi shunaqa qarashadi. Quyosh qarasada xo'jayinlar shu turdingmi? Endi davay bitta hayotlini shundoqda ato'g'ri o'rtog'ingga. Yur. Avvalo 12 ta nima deyapti o'rtoq? Eski narxi 8 million 600 ming deyapti. Yangi narxi 6 million 20 ming so'm deyapti. Artelch. Artel'in eski narxi 5 million 600 ming deyapti. Yangi narxi 3 million 920 ming so'm deyapti. Kullas ketdi-yu, Shivaki xolodilnik qanchadan o'tib ketdi? 4 million 111 ming 429 so'm. Nima deyapsan? Mana uncha pul yo'q. Ey, 2 million 878 ming so'm yangi narxi. O'zimiz Artelchi nima deyapti uyga yarashadiganda? 4 million 800 ming so'm. Nima? Yangi narxi 3 million 120 ming so'm. Odamni infarkt qilib, keyin qaytadan havo berib, hayotga qaytarib unaqa gapirishing bilan normal gapirgan o'rtoq. Shivaki pul avtomatikdan olsam qancha qilib berasan? 1 million 997 ming 333 so'm. Yangi narxi 1 million 498 ming so'm. Avtomatikdan bormi? Bor. Artel avtomatimiz bor. 4 million 177 ming 333 so'm. Yangi narxi 3 million 133 ming so'm. Недовольный bo'lma. Rojin to'g'rilagin menga. Ferrio bersam qaytib o'rtoq. Ferrining eski narxi 3 million 528 ming 235 so'm bor. Yangi narxi 2 million 999 ming so'm bor. Yaxshi, variant bormi yana? Bor. Shivaki 3 million 65 ming so'm 333 so'm bor. Yangi narxi 2 million 299 ming so'm bor. O'sha qilib raqam yodlab men mamnun qolib. Hozir hamma uyda Artel bor, o'rtoq qancha bo'pti bu? Eski narxi 1 million 708 ming so'm. Yangi narxi 1 million 281 ming so'm bo'pti. Anu, avvalon qurishdagi nima deyapti? Avvalon qurishlari 3 million 937 ming 067 so'm bor. Yangi narxi 2 million 952 ming 800 so'm bor. Yaxshi. Mana shunaqa kutilmagan chegirmalar faqat ishonchli mart oyda bo'ladi. Tushundingmi? Endi borganda senga erkak otib qorni ochdi deb. Mayli, unaqa asabiylashma. Anaqa yo'l kiramiz, to'g'risini pul chiqib turadimi sendan?